Qoch! Tog'alar kelyapti, qoch! Mashina ekanmi, o'zbek nomer ekan. Min. Tinchlikmi, akalar? Ketdik, ketdik, ketdik. Aka, pulingizni beramiz, aka. Haydang. Tog'alar kelyapti. Ha, akalar, tinchlikmi? Kimdan qochyapsizlar? Tog'alardan qochyapmiz, aka. Dokumentimiz yo'q. Rossiya hududida qonuniy ravishda ham o'qib, ham ishlasanglar bo'ladi. Mana qilib tog'alardan qochib yurgandan ko'ra qonuniy ravishda yursanglar bo'lmaydimi, aka? Rossiya davlat oliygohlarida student bo'lasizlar, ana студенческий bilan sizlar qonuniy ravishda ham o'qib, ham ishlab yursanglar bo'ladi. Yo'li bor ekanda shular. Albatta, aka, bir yo'li to'g'ri bor. bir yo'l ko'rsatib yo telefon nomeri berasizmi? Qayerga murojaat qilsak bo'ladi? Qolaversa, sizlar Rossiya hududida o'qish davomida РВПО, вид на жительство, hatto Rossiya davlat fuqaroligiga qabul qilinsanglar bo'ladi, aka. Zo'r. Buning uchun sizlar Akan konsaltingga murojaat qilishinglar mumkin. Murojaat uchun raqamlar +7 kodi bilan 39 187 39 69 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz.